Obunachilarim, biz oyim, momalarim to'g'ri aytganda oyimning dugonlari, dadamning oshnasining ayollari. Mana biz tog'larda yuribmiz, ko'ryapsizlar. Bu darcha, darchadamiz. Ko'ryapsizlarmi? Mana oyimlar ovqatlanyapti. Men sizga hozir men daryoni ko'rsataman. Mana ko'ryapsizlarmi? Sizlarga ham bunaqa joyga kelish nasib qilsin. Bu manzil Sho'rchida. Ko'ryapsizlarmi? Siz ham kelib dam olib keting. Mana u tog'lar. Mayli. Sizlar bilan Hafizulloh. Tovuq bozor Nurobod savdo markazi.